Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsiz. Do'stlar, assalomu alaykum qadrdonlar, hammamizni xabarimiz bor. Turkiyada juda ham yomon voqea sodir bo'ldi, sizlar bo'ldi, juda ham ko'pchilik ota-onasini, farzandlarini yo'qotdi. Biz shu sababli Turkiyadagi yaqinlarimizga yordam berish munosabati bilan mana bitta Turkiyadan kelgan furani gaplashib, Turkiyaga mana shu furani to'ldirib yubormoqchimiz. Agar qo'lingizdan kelsa, biz Chilonzorda mana shundoq 16-chi metro balansadan kelayotganingizdan 10 qo'lda katta stoyanka bor. Mana bu katta Bunyodkor stadionining stoyankasi hisoblanadi. Bu yerda mashinalar mana shu yerda biz parkovka qildik. Bu furani ichida hali hech nima yo'q, lekin mana shuni ichiga bizga kerakli bo'ladigan narsalarni aytib o'taman. Mana birinchidan pampers kerak ekan, ikkinchidan endi juda ham ko'pchilik o'lgani uchun bizga kerak bo'ladigan narsa kafanlik kerak bo'ladi. Undan keyin adyal kerak bo'ladi, jigarlar. Qulingizdan kelsa mana shu narsalarni yana nima shu kiyim kechagingiz bo'lsa kelib yordam bersangiz xursand bo'lamiz. Yuring, mana furani ko'rsataman. Hali furani ishni olmadi, mana endi boshlayapmiz. Mana shu fura, mana turk furasi bu. Mana ichlari bo'mbo'sh hali. Imkon darajasida istoriya qo'yib boramiz. Kimdir kelib yordam qilsa xursand bo'lamiz. Agarda xohlasanglar karta nomerini qo'yamiz. Istoriyaga yoki bo'lmasa mana shu kommentariyada yozsanglar karta nomerini qo'yamiz va o'sha kartaga tushgan pulni borib mana shu yerdan bozordan o'sha kerakli narsalarni olib mana shu pullarni ichiga to'ldirib yuboramiz. Bu odam ham o'zi zakasi bor ekan, lekin o'zi arzonga o'zim mana shu O'zbekistonni yordamini olib ketaman deb kutib turibdi. Bizani adresimiz yana tagida ham yozib qoldiramiz. Farhod aka ko'rsating, mana shundoq nimaga kelishdi? Chilonzor metroga kelishdi 16-chi yo'l. Mana bu institut, mana Nizami institut. Mana bu yerda mana Bunyodkor to'xonasi, mana Bunyodkori o'zini orqa tomoni. Oldin Anvarmi shunaqa bo'lgan to'xona, hozir o'zgargan, mana shu stoyankadamiz. Barchalardan iltimos qilamiz, yordam bersanglar hammaga savob tegadi.